Assalomu alaykum, Bek Mebel obunachilari. Bize toza YouTube kanal açtık. Şunun münasebeti bilan zo'r narxda zo'r divan kreslo qo'yib beramiz originalidan. Ko'rishingiz mumkin. Materiallari 100% турецкий, oyoqlari 100% yong'oqdan. Bu divan kreslo o'zini yaxshi ko'radiganlar uchun. Bundan ham sabab ishdan xorij keldingiz, lezzat yeyib dam olib o'tirasiz. Bu narsani o'tirgan vaqtda sizni quchoqlab oladi. O'tirib qolmasligini, material to'zmasligini 3 yil garantiya beraman. Bu divan kresloga bahosi qiziq, qiziq-ku hammaga, hamma narsani bahosi qiziq. 9, 8,5, kreni 7 million so'mdan sotib o'tiribdilar shu divan kresloni. Biza Bek Mebel obunachilari uchun bu divan kresloni 6,5 million so'mga hech yo'q narxda qilib beramiz. Hammangiz Bek Mebelda kutib qolamiz. Shuningdek, qiziqarli, zo'r arzon narxlardagi vajlarni ko'rish uchun Bek Mebel obuna bosib qo'yasizlar. Arzimaydigan videomiz uchun bir dona like, kommentariya yozib ketasizlar. Hammangizni Bek Mebelda kutib qolamiz.